O'zbekiston davlat jismoniy tarbiya va sport universitetida bitiruvchi talabalarni ish bilan ta'minlash maqsadida karyera kuni axborot tanishtiruv tadbiri bo'lib o'tdi. Tadbirda sportni rivojlantirish vazirligi, O'zbekiston Milliy Olimpiya va Paralimpiya qo'mitalari, hududiy sportni rivojlantirish boshqarmalari, shuningdek, bolalar va o'smirlar sport maktablari, universitet professor-o'qituvchilari hamda bitiruvchi talabalar ishtirok etishdi. Axborot tanishtiruv jarayonlarida qatnashchilarga universitetning fakultet va kafedralari, o'quv ilmiy, ma'naviy, ma'rifiy ishlardagi innovatsiyalar, raqobatbardosh mutaxassislar tayyorlashning eng diqqatga sazovor tomonlari yoritib berildi. Shuningdek, 40 dan ortiq tashkilot 200 ga bo'sh ish o'rinlari bilan qatnashdi. Ular bakalavriat va magistraturaning bitiruvchi kurs talabalari bilan ishga joylashish hamda kasbga yo'naltirish borasida muloqotlar olib borishdi. Birgina Toshkent viloyati sportni rivojlantirish bosh boshqarmasi o'zining 300 ga yaqin ish o'rinlari bilan ishtirokchilarni tanishtirib o'tdi. Tadbir davomida talabalar nafaqat o'z mutaxassisliklari, balki boshqa sohalar bo'yicha ham ishlash istagini bildirdilar. Aytish kerakki, bu kabi sa'y-harakatlar bitiruvchi kurs talabalarining hayotida alohida ahamiyat kasb etib, ularning ish bilan ta'minlanish darajasini yuqori bo'lishiga xizmat qiladi.